Yangi kun demakdir ajal. Eskisidan shubhasiz yangisi afzal. Bugun kuy kuylaymiz, to'qiymiz g'azal. Assalom, yaronlar, yil Navro'z bilan. Assalomu alaykum, aziz bog'otliklar. Assalomu alaykum, bog'otimiz mehmonlari. Mana bugun Bog'ot tumani istirohat bog'ida Navro'z umumxalq bayrami nishonlanmoqda. Bir tomonda sumalaklar pishib turibdi, bir tomonda suzmalar pishib turibdi, bir tomonda sport o'yinlari. Bu yil Navro'z bayramining hamma o'yinlari bugun shu yerda. Navro'z bayrami bilan chin qalbimdan barcha xalqimizni tabriklayman. Kun kun yo'llaringga baxtim intizor. Dovonlar eridi, kirdan ketdi qor. Qishning zulmatidan chiqdikku amon. Ona yurtimga xush kelding, Navro'z. Yurtim, ko'klam seni bunchalar suydi. Yov tuprog'ingda bir ajib his tuydi. Achofat fahmlar ko'zlari tuydi. Ona yurtimga xush kelding, Navro'z. Oftob izmingdadir bar kirgan chog'ing. Titrasin Turonni ezgu yaprog'ing. Mangu hilpirasin yashil bayrog'ing. Ona yurtimga xush kelding, Navro'z. Navro'z bayrami barcha yurtdoshlarimizga muborak bo'lsin.